Assalomu alaykum. Demak, bugun haqida gaplashamiz. Birinchi esse vaziyati misolida kirish qismi qanday yozilsa yaxshi ballga loyiq bo'ladi. Shu haqida gaplashamiz. Demak, esse vaziyatimiz quyidagicha. Ba'zilar so'z erkinligi jamiyat va davlat rivoji uchun muhim deb hisoblasa, boshqalar so'z erkinligining foydasidan zarari ko'p ekanligini ta'kidlaydi. Demak, bizda taqqoslanyapti ikkita tomon. Ba'zilar va boshqalar. Mana shuni chalkashtirib yubormasligimiz kerak. Demak, ba'zilar va boshqalar. Ikkita tomonimiz bor. Jamiyat va davlat rivojini muhim deb hisoblaydi, bular esa zarari ko'p deb hisoblaydi. Endi kirish qismini biz 3 ta qismga bo'lib olamiz. Yana bu yerda namuna sifatida yozilgan. Bemalol buni 70+ esseda qo'llasa bemalol shu ballga loyiq esse bo'ladi, nasib bo'lsa. Demak, birinchi gapimiz qanday bo'ladi? Umumiy mavzuga kiramiz. Bu yerda ikkita gap orqali kirilgan, bitta gap emas. Chunki bog'lash biroz ikkita gap orqali bog'langan, umumiy mavzuga kirilgan, ya'ni so'z erkinligiga. Demak, yildan yilga yurtimizda demokratik jamiyatni barpo etish uchun ko'plab islohotlar amalga oshirilmoqda. Demak, bu yerda e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa, demak, ikkita asosiy jihat. Demak, yildan yilga, ya'ni payt bildiruvchi so'z va yurtimizda o'rin bildiruvchi so'z. Demokratik jamiyat endi bu yoqda bor. Maxsus leksik birlikda mana shu ham bizga juda qo'l keladi. Barpo uchun ko'plab islohotlar amalga oshirilmoqda va moqda, ya'ni hozirgi davom qo'shimchasi kelyapti. Bu esa publisistik matn talabidan kelib chiqqan holda eng yaxshi holat bo'ladi birinchi gap uchun. Ana endi ikkinchi gap bevosita so'z erkinligiga bog'layapmiz. Demak, birinchi demokratik jamiyatni aytdik. Chunki so'z erkinligi demokratik jamiyat bilan bog'liq. Ana endi ikkinchi tomonga o'tamiz. So'z erkinligini ta'minlashga qaratilgan chora-tadbirlar ham bu jarayondan chetda qolayotgani yo'q. Demak, mana bu yerda e'tibor bo'lgan bo'lsak, bu jarayon deb o'zidan oldingi gapga izchil bog'lanishini ta'minladik. Hop, mana bunday qilsak bo'lar ekan. Ya'ni bu jarayon deyilganda, demak, ko'plab islohotlarning amalga oshirilayotgani. Mana shunday gaplar ikkitaga bir-biriga izchil bog'landi. Demokratik jamiyatdan endi so'z erkinligiga tushdik. Ana endi keyingi gapda biz bevosita vaziyat matnini qayta yozamiz, qayta ifodalaymiz. Faqat o'zini aynan ko'chirib qo'yish mumkin emas. Mazmunini saqlab qolgan holda shaklini o'zgartiramiz. Bu borada e'tibor bersak, yana olmoshdan foydalandik. Bu borada, demak, chora-tadbirlar amalga oshirilayotgani, xuddi mana shu jarayon. Bu borada ayrimlar, demak, ba'zilarni biz ayrimlar deb o'zgartirdik. Hop, mana buni yana mana bunday qilsak, ayrimlar deb o'zgartirdik. So'z erkinligining ahamiyati yuqori ekanligini ta'kidlasa, so'z erkinligi jamiyat va davlat rivoji uchun muhim deb hisoblasa, demak, muhimni o'rniga ahamiyat. So'z erkinligining, bu yerda so'z erkinligi ega edi, bizda so'z erkinligi aniqlovchiga o'zgardi. Ahamiyati yuqori ekanligini ta'kidlasa. Endi biz ikkinchi tomon uchun berilgan ta'kidlasani birinchi tomon uchun oldik. Yuqori ekanligini ta'kidlasa, debni o'rniga ekanligini, ya'ni to'ldiruvchi ko'rinishida tasvirladi. Ana endi ikkinchi tomon aksar insonlar bo'lib o'zgaryapti. Mana shunga e'tibor beramiz. Bu yerda boshqalar deyildi. Ba'zilar kamchilik, boshqalar ko'pchilik. Bu yerda ham aksar insonlar ayrimlardan ko'pchilikni tashkil etadi. Uning zararli jihatlari ko'p edi. Mana so'z erkinligining foydasidan zarari ko'p ekanligini uning degan holatda, ya'ni uning orqali so'z erkinligini takrorlamadik, balki u olmosh orqali berdik. Zararli jihatlari ko'p deb bilishadi. Ta'kidlaydi o'rniga bilishadi. Ko'p deb, ko'p endi o'zi takror, boshqa iloji yo'q.
zararli jihatlari ko'p deb bilishadi shaklda o'zgartirildi. Ana endi keldik tezis qismiga. Tezisda, demak, aslida degan so'roq berildi. Aslida jamiyatimiz uchun, demak, bu variantda ham bor edi. Jamiyatda davlat rivoji uchun deyildi. Bu yerda aynan bittasi keltirildi. Ikkalasini keltirish shart emas. Jamiyatimiz uchun bunday erkinlik, mana yana bunday erkinlik, so'z erkinligini takrordan qutulish uchun bunday erkinlik deb qayta nomladi. Bunday erkinlik zarurmi yoki foydadan ko'ra ko'proq zararmi? Mana bu yerda endi foydasidan zarari ko'p deyilganida biz o'shani ozgina o'zgartirdik. Foydadan ko'ra ko'proq zarar keltiradimi? Demak, zarar keltiradimi? Bu yerda yo'q edi. Zarar keltirmoq degan qo'shma fe'l keltirildi. Foydadan ko'ra ko'proq shaklida o'zgartirildi. Demak, mana shunday yozsangiz mavzuda eng kamida mana shunday, bu yerda to'g'ri 4 ta gap bo'lgan, lekin 3 ta gap ko'rinishida yozsak ham bo'ladi. Uzog'i 5 ta gap. Uzog'i 5 ta gap. Tezisni bitta gap ko'rinishida berish eng yaxshi yo'l hisoblanadi va gaplarni mana shunday bir-biri bilan izchil bog'lash kerak bo'ladi. Va eng muhimi ba'zilar va boshqalar, ya'ni ko'pchilik va kamchilikni bilib olishimiz kerak. Buni noto'g'ri talqin qilmasligimiz zarur bo'ladi. Hammaga rahmat. Foydali bo'lgan bo'lsa, tanishlarga, guruhdoshlarga yuborib qo'yishingiz mumkin. Qo'llab-quvvatlash uchun esa like deydimi, o'zimizni ular orqali like'lar orqali qo'llab-quvvatlashingiz mumkin bo'ladi. Izohlarda ham faol bo'ling. Foydali bo'ldimi? Qanday foyda oldingiz bu dars orqali yozib qoldirsangiz xursand bo'lamiz.